Aka, showroom qalay o'tdi? Qalay ochilish? Ochilish zo'r bo'ldi. Ancha mana o'zimiz kerak nasldan o'rgandik. Hammasi zo'r. Hozir bu tikuringlar mahsulotlarni ko'ryapsiz, oldin ishlatganmisiz? Ha, ishlatilgan. Endi xudo xohlasa aka, uy egalari bilan kelsangiz, ular devordagi ranglarni tanlashguncha, siz ham qanaqadir fakturalarni ko'rib turishingiz mumkin, o'rganib turishingiz mumkin. Ancha yangiliklarni ko'rib turdik. Biz ertadan xudo xohlasa klientlarni olib kelish boshlaymiz. Hozir ham ishxonadan kelib turaman. Ha, ertadan boshlaverasiz. Xudo xohlasa ertaga kunduzi bolalarni olib kelish boshlaymiz. Ha, aka, Atachintoni oldin ishlatganmisiz? Atachinta ishlatilgan. Boshqa firmada olinadi, kачество unchalik hozir bu yerda ko'rganchalik kачество chiqmadi. Shuning uchun telefonni o'tkazsak, telefonlashganda ham masterlar bo'ladi, o'rgatishadi, eshitib ular bilan gaplashib, xudo xohlasa rezultatlarni ko'rib, bunga qarab ketamiz. Aka, Namanganlik ustalar uy egalariga Atachinto tikuringlar bo'yicha qanaqangi bir ma'lumot yoki tavsiyangiz bor? Xo'p, biz klientlarimizga Atachintoni ko'proq yo'llarga keyin ana imulsiyalarni xonalarga aboydan ko'ra odam charchatmaydi, bir xil rang. Hammasini rezultati biz ilgari bunaqa rezultat ko'rmaganman. Xudo imulsiyalarni ishlatarib, ko'pida dog' tushib qoladi. Bularda menimcha unaqa narsa yo'q bo'lsa kerak, chunki akril cho'tka ekan bunda. Bliski berish ham dahshat ekan. Devolni yopish ham har taraflama zo'r, har taraflama qulay ekan. Xudo xohlasa endi bunaqa o'zimiz ishlatib sinab ko'ramiz. Xudo xohlasa aka, sizni yana kutamiz. Rahmat sizga aka, salomat bo'ling. Rahmat aka.